Amerikada 55 ming dollarga tushgan 06 ni sizlarga qisqacha обзор qilib beraman. Xullas, biz hozir Amerikada Filadelfiyaga kelganmiz. Ha, mashinalardan ko'rishinglar mumkin. Так, bu mashinani hozir aytishlari bo'yicha, xullas, chet eldan olib keltirgan ekanlar. Zavod mashina, краска lari, hamma narsa zavod. Так, наворот larini, diskalarini и полный akustikalarini Toshkentdan olib keltiribdilar. И hozir o'zlari bilan ham gaplashamiz, nima наворот da qilingan. Men endi maksimalniy to'g'ri oldim, hozir o'zim bilgan narsalarni aytib yuboring. Hop, qarang. Karazera matifollar, xullas, bunaqa voltmetrlar, bu yoqda, так, tablolari и пробег i родной 25 ming kilometr yurgan deyaptilar. И gidravlika qo'yilgan. Toyota'ni gidravlikasini qo'yibdilar. Mana bu yerdan предохранитель lardan bilsanglar bo'ladi. Xullas, торпедка lar mana матовый bo'lib turibdi. Hamma narsasi родной. Mashina свежий. 25 ming kilometr yurgan. Родной, hozir bagajlarni ham ochamiz. И mana bunaqa такой дагестанский bolalar yaxshi ko'radigan diskalardan taqib qo'yibdilar. Xullas, общий оборот, ana apparaturasini o'ziga 11 500 dollar ketibdi. Usta haqidan tashqari. Mana shu kolonka, bagajligi, усилитель lari, дополнительный qo'yilgan akkumulyatorlari и matifollari bilan общий hammasi. И diska, balon, gidravlika, qolgan ishlar, шумоизоляция, qolganlariga yana pul ketgan. И mana o'zlari. Mashinani nechi pulga olganman dedingiz? Aka, o'zi anchaga tushganman a. Yo'q, mashinani o'zi. O'zini narxi 20 minglar. 20 ming dollarga tushgan. Kelishlari bilan ha. Nechinchi yil bu? 90. 90-yil. Родной краска. Так, motori nima motor? Родной 011. Qani, motorni bitta oching. И bagajni ham bitta ko'rsatamiz. Buni специальный orqasini cho'ktirib olgansizda. Такой дагестанский qilib. Gap yo'q, lekin borku mana. Mashinani o'zi demak 20 ming dollarga aylangan ekan. 25 ming yurgan. Legenda. Mana. O. Ha, mana bu родной, ha, mana bular, ha? Gap yo'q, lekin borku. Mana kuzov nomerlari bu yoqda. Oldilari beton. Qani, bagajni oching endi. Xullas, Toshkentda ham topish qiyin bo'lgan mashinalardan bittasi. Bor yo'g'i 25 ming kilometr yurgan ekan. Mana Nyu-Yorkka mashinasi. Birinchi marta Filadelfiyaga kelyapti. Undan oldin faqat shu Nyu-Yorkda yurgan bu mashina deb aytyaptilar. O'zlari ham ustalar. Ha, profillarni belgilab qo'yaman, Amerikada yashaydilar. Так. Mana bu родной dediz, tushmagan. Qo'yilmagan. Усилитель. Mana bu yoqda subwoofer. Mana bu yoqda akkumulyator. Voy, bu montajlar hali qilinishi kerak. Шумоизоляция lar qilingan. Xullas, bagaj ishlari hali oxirigacha yetmabdi. Xudo xolisa uni ham kelasi safarga bitkazib qo'yadilar. Bundan oldingi safar kelganimizda hali anu kolonkalar yo'q edi. Kolonkalar ham. И mana bunaqa йодовый oyna ham taqibsizda, kuydirilgan. Bu тонировка o'zim. Ha, bu тонировка mi? Тонировка ekan. Xullas, akalar, gap yo'q, lekin bor mashinaga. Tablolariga ham maza qildim. Barli. Mana bu mashinani ishqibozi 30 mingga ham oladi-da. Endi bularga общий shu Menga 40 mingga klient keldi, apparaturalarni ham ochdi, men sotmayman dedi. 40 ming dollarga shu turishiga. Ya, apparaturalarni ham xohlasang ochib ol dedi, 40 ming beraman dedi. Men yo'q dedim. Ha, apparaturani yechib olasan, 40 ming dollar beraman. Sotmadingiz. Legenda vaqtlar sotdim. Gap yo'q, lekin borku. Самаркандский nomer, ha, o'zlari ham samarqandliklar. Ha, Samarqandda shunaqa nomeringiz bormi? Bor. Yashil 07 bor. Yashil 07, xuddi shu nomerda. Shu nomer. Hozir Amerikada indamaydi oldi. 024 kasini tergan mashinada 0 07 yashil rang, olib klimatika nimalari. O yashil siznikimi? Anaqalar qilishgan, Sanjar akangilar qilishgan. Qayerda u, Samarqanddanmi? Gap yo'q. Xullas, uni ham bir обзор lari chiqib ketgan edi. Такой темный, tilla qo'ng'iz rang 07. Mana xuddi shunaqa nomerda. Ishqiboz, ishqiboz deb baribir. Yana bitta 07 shunda terlab. Yig'osizlarmi 07? Qizil? Gap yo'q. Xudo xohlasa, inshaalloh keyingi safar kelsak, uni ko'ramiz. Xudo xohlasa, nasib. Xullas, akalar, kuzatib boringlar. Biz Amerikadamiz. Mana mashinada kelganmiz. Mana Kia Carnival. Xudo xohlasa, ikkinchi mashinamiz endi u yoqda qolgan. Bilasizlar, O'zbekistondan Fransiyagacha keldik. Fransiyadan mashinalarni kemaga ortib, o'zimizni kemaga o'tirib, 8 kun mobaynida Amerika, Nyu-Yorkka yetib keldik. И mana bugun, Xudo xohlasa, Amerikadagi birinchi kunimiz. Shunaqa eksklyuziv sizlarga такой video bo'ldi. Nasib bo'lsa, mahida qilamiz. Shu bilan. Ha, inshaalloh. Inshaalloh. Kelsangiz qaytib. Va Xudo xohlasa, Manhattanga olib chiqamiz обязательно.